sünnetten fakat kaza namazı doğrusu getir alıyız mı? Yok Kur'an sünneti bu kişi önüme hafıza geldi ama. Kur'an sünneti hemen yolda gene geldi. Bu şey yani selefi ulamalar eşken bile şimdi kaza namazı okuyayım ben de koyayım da kaza namazı. Qazo namoz o'qishlik vojibligi to'g'risida ittifoq bor. Hech kim buni inkor qilmagan. Dalil bor sunnatda. Bir g'azotda, Tabuk g'azoti menimcha, payg'ambar alayhissalotu vassalom askarlar bilan yo'lda ketayotganlarida charchadi hamma, qattiq charchagan. Shunda bomdodga yaqin edi o'zi. Hazreti Bilal radıyallahu anhu'ya tayin ettiler. Adamlarını uyuqatasan sen dediler. Bu hamma uxladı. Bilal radıyallahu anhu rosa uykusuna geldiler. Hatta peşanelerine kılıçlarını koyup alıp maşınaka kadar otur geldiler. Lekin taktı uxla geldiler o kişiye. Hamma uxlap koygen. Uxlagen. Birinci Peygamber aleyhissalatu vesselam tur geldiler. Bamdat namazı kuyaş çıkan, kuyaşı ısıgıdan tur geldiler. Turup adamlarını uyuqat geldiler. Yotgan joyimizda shayton bor ekan, turinglar deganlar, turib boshqa joyga ko'chib, qazoni o'qiganlar. Mana rivoyat. Rivoyat. Qazo bo'lib qolgan namozni o'qilishligi haqida ixtilof yo'q, hamma aytadi, o'qishlik kerak deydi. O'qiydi. Bu hadisda yo'q. Hadisda yo'q deb olish tilda oson. Tilda oson. Undan tashqari hadis rivoyati bilan amal rivoyati o'rtasida farq bor. İmam Buhari hadislerini rivayet kılavuradılar. Sahih rivayetini kıdırıp topladılar, rivayet kılavuradılar. Amel bu arası da fukahalar amellerini rivayet kıladı. Hadisten taşkarı. İmam Malik ayırdılar ki kitap, Kur'an-ı Kerim, hüccet. Sünnet, Resulullah'ın sünnetleri hüccet. Şu bilen birge Medine'nin ameli ham hüccet diye. Medine kayır, Peygamber aleyhisselam kucu borgen cay. Eski namı Yasrib. Keyin Madina bo'ldi. Madina-i Munavvarada Payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rgan, hayot kechirgan odamlar Rasulullohdan ko'rgan narsasiga amal qilgan. Rivoyat qilmasa-da qilyap turgan amali sunnatga muvofiq bo'lgan. O'shaning uchun Madina ahlining amali hujjat Imom Malik nazarida. Imom Malik qachon dunyodan o'tgan? 179-chi hijriy sanada. Imom Abu Hanifa 150-ci hicri sanada ötkenler. 179-ci hicri sanada İmam Malik ötkenler dünyadan. Bu üçüncü tabaka insanlardan. Peygamber aleyhisselam Hayrul kuruni karni fümmellezine yalunahum fümmellezine yalunahum dediler. En yakşı asır davur benim davrum. Kiyin menden kiyingi, kiyin menden kiyingi dediler. Şunu ulamalar adamlar hesabıge aytadı. Sana hesabıge aytmaydı aslıda. Odamlar hisobiga aytadi. Qanaqa? Payg'ambar alayhissalotu vasallamni ko'rgan, iymon keltirgan odamning otin nomi nima deyiladi? Sahobiy deyiladi. To'g'rimi? Endi payg'ambar alayhissalomni ko'rmagan u sahobani ko'rgan odamlarni tobiyin deyiladi. Sahobani ko'rgan odamlarni ko'rgan odamlarni tabaa tobiyin deydi. İmam Malik tabaa tobiyinlardan. 179-chi sana. 200 nechinchi sanagacha tobiylar, tabaa tobiylar tugaydi. 3-chi asr, 3-chi asrning keyingi davri boshlanadi. Sana jihatdan ham aytganlar bor. Masalan, Imom Maturidiylarni, Imom Maturidiyni tug'ilish sanalari taxminan 248-chi yillarga to'g'ri keladi. 248-chi yillar. 70 yil atrofida keyin tug'ilganlar. Imom Malik o'tgandan keyin, Abu Hanifadan keyin taxminan 100 yildan keyin dünyaya kelganlar 333-cü sanada dünyadan o'tganlar. Mana şu zotlarni ham salaf deyiladi. Nima ma'noda? Bizga nisbatan salaf, bizdan oldin o'tgan. Salafga eng yaqin odamlar. Ular ham sanat jihatidan bitta yoki ikkita sanat bilan tobiin yoki tabaa tobiinga boradi. U yoqki keyin sahobaga chiqib boradi. O'sha ma'noda salaf deyiladi ularni ham. Demak, amalni rivoyati alohida mavzu. İmam Buxoriyda yo'q ekan hadisda. Balki bo'lmasligi mumkin. İmam Buxoriy bütün İslam ümmetinin hamma amalini qamrab olgan hadislerini jamlashni shart qilmagan. Shart qilgani yo'q u. 600 000 hadisdan to'pladim degan buni. 700 000 qancha ham hadis.
8 minge varı bormaydıgan hadis. Qolgan hadislerde mi bo'ladi? Ular hadis ular. Ularning ichida ham qancha amal qilishi mumkin bo'lgan, amalga joriy bo'lgan hadislar bor. Faqat sanatlarda ishkollar bor. Bu kishi qo'ygan, İmom Buxoriy qo'ygan shartlarga javob bermaydi. Bu degani u amal qilsa bo'lmaydi, bo'lmas ekan degani emas. Bu butun boshli kategoriya, butun boshli metodologiya. Buni tamomiyla o'zlashtirmagan odam aralashmaslik kerak. Bu ishlarga hadis yo'q ekan, uni qilma. Men sahih rivoyat yo'q ekan, uni qilma demasin. Bu xatarli bu. Buni ko'p misol keltiriladi, ulamolar tibbiyotga misol keltiradi. Tibbiyotda kamida 8 yil o'qiydi. Bo'lmasa 13 yil, 15 yil, 20 yillab o'qiydi. O'qigandan keyin kamida 5 yil, 10 yil tajriba kerak. Yurak operatsiyasi bilan o'qidi bir odam, 15 yil o'qidi. Hammasini tugatdi. Yana 10 yil tajriba. Ha, operatsiyalarga qatnashdi, yonida yurdi. Endi uni qo'liga o'sha kesadigan asbobini oldi. Endi yurak operatsiya qilyapti bu odam. 25 yillik metodologiyasi var buni. O'qigan, nima tomir, nima nomlanishigacha biladi u. Qattan boshlab qatta tugashini biladi. Buni kessa nima bo'lishligini biladi u. Kelib olib, sahih emas bu kesishingiz desangiz. Biror chizib o'qimagansiz tibbiyotdan, kimdandir eshitib olgansiz, YouTube'da ko'rib olgansiz. Ana u 25 yillik doktorga borib, shunaqa bu noto'g'ri bo'lsa, sahih emas bu desangiz. Qanaqa kulgili narsa bu? Kulgili-yu. Shuna qilishyapti hozir. Xuddi shu ishni qilishyapti. Bu oddiy emas bu. Bunaqa masalalar, ahkomga tegishli masalalar hamma xohlaganda tiliga kelsa gapiraveradigan gap emas. Noto'g'ri mana atir harom deb o'ylayapti bittasi. Nimaga suyanib atir harom deydi? Kim unga ruxsat beryapti? O Alloh subhanahu va taolo harom deb qat'iy aytmagan narsani harom degan odam qasddan esa kofir bo'ladi. Dindan chiqib qoladi. Bu xatarli narsa. Halol harom masalasi o'yinchoq emas. Tililarga erk berib, hada halolun va hada haromun deyavermanglar deydi Alloh taolo. Bu halol, bu harom deyavermanglar. Allohning haqqi. Alloh taolo harom degan narsani biz harom deymiz. Atirda spirt bor ekan. Mantiqan qarab aytilavermaydi. Yotgan olmaysiz ham ichida spirt bor asli tagi. Ishlab chiqarsangiz. Hamma narsada bor. Lekin u spirtni ichishga, spirtni iste'mol qilishlikka ruxsat yo'q. Harom u. Ana ochiq oydin spirt ruxsati yo'q. Lekin uni spirt atirga nisbatan ishlatilsa, u joiz bo'ladi. Joiz u. Ana hozir vabo tarqaganda deyarli hammamiz antiseptik mahsulotlar ishlatdik. 100% spirt hammasi. Ishlatdik uni. Uni yuvib alohida namoz o'qish shart emas. Namoz o'qiyverasiz. Spirt u. Lekin aroq bilan antiseptik qilsa qo'liga, unda harom. Aroq chunki ichimlik uchun alohida ishlab chiqarilgan. U harom u. Uni jinsi harom. Uni foydalanib bo'lmaydi. Shuning uchun tilga erk bermaslik kerak. Diniy masalalar nozik. Nozik, juda nozik.